Korobka holatdagi uyimiz sotiladi. Manzilimiz Jizzax viloyati G'alla-Orol tumani Baxt mahallasida joylashgan. Uyimizni bir qator ko'rsatib o'taman. Hovlimiz 6 sotixdan iborat. Tashqari va ichkari holatlar shivab qo'yilgan. Bu tomonda darvozaxonamiz. Kiraverishimiz koridor. O'ng tomonimizda mehmonxona joylashgan. Mehmonxonamiz ko'rinishi. Chap tomonimizda yotoqxona, yotoqxonamiz ko'rinishi. Mana shu joydan chiqqanimizda o'ng tomonimizda ham joy bor. Bu joyimizda ham akfa qo'yib xona qilib olsa bo'ladi. Bundan keyingisi oshxona bo'ladi. Oshxonamizni ham ko'rsatib o'tamiz. Oshxonamiz ko'rinishi, podval qilish uchun joy tashlab ketilgan ekan. Oshxonamizdan chiqqanimizdan keyin bu tomonimizda banya uchun joy tashlab ketilgan. Banyamiz ko'rinishi. Uyimiz shlaka blokda ko'tarilgan, tashqarisi, ichkarisi shivab qo'yilgan. Mana shu uyimiz sotuvga qo'yildi, akalar. Orientirimiz Baxt mahallasidagi qabristonni orqa tarafida joylashgan. Mana shu uyimizning narxini egalari 200 million so'm aytayapti. Kelishiladigan joyi bor.